300 xili hovli o'zi kompaktni hovli qolgan, kichkinagina ko'rayotganingizdek, lekin binoyimizni 250 kvadratdan oshu xonalari katta-katta. Bu uyimizni Sergeli tumani Xonobodda joylashgan, metrodan shundoq 700 metr kirganda mahallada. Hozir kiruvishdan boshlab video obzorini qilib beraman. Darvozamizga faqatno bitta mashina hovlimizga kiradi. Keyin shundoq bu yerda vhodnoy eshigimiz joylashgan, kirishimiz bilan chap qo'limizni, o'ng qo'limizni zelona zona qilingan va kirganimizda chap qo'limizda umumanliklari qilingan va binoyimizni ko'rinishi binoyimizga ham ikki yon taraf va o'rta tarafdan zina qilib qoldirilgan. İkinci qavatimizda bitti katta balkonimiz var. Hovli tarafga qaragan va hozir men sizlarga endi planirovkani bitti ko'rsatib o'taman. Bu burchakdan ko'rinishi hovlimizni. Bismillahirrohmanirrohim. Kirishimiz bilan mana shunaqa yo'llardan xonalarga o'tiladigan qilib qilingan. Bu yerda chap qo'limizda oshxonamiz joylashgan. Oshxonamizni kuxunni garnitur qo'yilganda yonida bu yerda bemalol ko'rayotganingizdek ovqatlanib yoki dam olib o'tiradigan joy. Oynalari hovli tarafga qaragan. Joy katta, mana bu stol ustu, mana shunday divan zona qorsa bo'ladi bemalol. Keyingi xonamiz bo'lsa, kirishimiz bilan o'ng qo'limizda zal joylashgan. Zalimizni remontiga bitta o'zingizlar fikringizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Qanaqa chiqqan? Bu abo emas, bu attachmenti bo'lgan. Rangi qanaqa tanlangan? 1dan 10 gacha mana shu kommentariyada o'zingizlarning fikringizni yozib qoldiringlar. Katta zal, zalimizni o'rnalari ham hovli tarafga qaragan. Bu yoni ham bemalol bitta katta 20 kishilik stol qo'yib olsa bo'ladi bu zal bizga. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu birinchi qavatimiz uchun spalniya. Bu spalniyamizni oynalar orqa hovliga qaragan, orqa hovlimizni ko'rayotganingizdek, mana shunaqa zelona zonalar ham qilib qo'yilgan. Va bu spalniyamizni o'zini ichida dushvayasi bor. Keyin bu yerda razdelni sanuzelimiz qilingan, bu yerda sanuzel o'zini umumanligi bilan, bu yerda to'pli polimizni regulyatori joylashgan va bu yerda bo'lsa bitta katta jacuzzi qo'yilgan. Joy keng, bemalol kir yuvish mashinasi, mana unitaz, bidon unitazlarni ham qo'yib yuborsa bo'ladi. Keyin bu orqa hovlimizga chiqurish. Orqa hovlimizni kichkinagina zelona zonali qilib, archalar ekib qo'yib, yozda tapchan qo'yib o'tiradigan joyini qilib qo'ysa bo'ladi. Bu yerdan podvalimizga tushiladi. Podvalimizda bitta kachelnik joylashgan. İkinci qavatga chiqib turishimizni ko'rayotganingizdek, mana shunaqa xudojniklar ishlab juda chiroyli qilib qo'yishgan bu yerda. İkinci qavatga chiqishimiz bilan shunday chap qo'limizda ikinci qavatimiz uchun obshiy sanuzel o'zini dushvayasi bilan joylashgan. Bolalar uchun xona yoki bitta kabina. Chiqishimiz bilan o'ng qo'limizda bo'lsa yana bitta spalniya. Bunaqa chiroyli lustralar qo'yilgan. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu xona bitta oshxonamizni tepasi bo'libdi.
Xohlasangiz bu xonani kak ikinci zal qilib ishlatsangiz bo'ladi. Xonalar qo'limiz tarafiga qaragan. Va ikinci qavatimizdagi 4-chi xonamiz. Bu xonamiz bo'lsa ham zalimizni shunda tepas. Xohlasangiz bu xonani bitta zal qilib ishlatsangiz bo'ladi. Xohlasangiz hozirgi ko'rsatgan xonamizni zal sifatida foydalansangiz bo'ladi. Agar kimga ikkita zal kerak bo'lsa yoki 4-ta spanli ikkinchi qavatni o'zida. Keyin mana shu yo'lidan balkonga o'tiladi. Bu yerda bitta mana shunaqa katta balkonimiz. Balkondan hovlimizni ko'rmiş. Remontlar juda chiroyli chiqqan, hammamizga nasib qilsin. Albatta o'zingizlarning fikringizni remont haqida kommentariyga yozib ketish unutmanglar. Chuqur ustida mana shunaqa chiroyli lustralarimiz qo'yilgan. Bu yerda xudojniklar ishlagan. Xullas bu obyekt sotilyapti, bizda reklama qilib berdik joy egalaridan. Mana shu telefon nomerlarini yozib qo'yaman. Bemalol telefon qilib to'liq ma'lumotni joy egalaridan olasizlar. 3 sotixli hovli Xonobodda joylashgan yangi uy.